Men yoshim 32da, bektemir tumanida Vodnik dahhasida yashayman monomarkaz o'qishiga kirganimga 2,5 oy bo'ldi keyingi haftadan bizani amaliy mashg'ulotlarimiz boshlanadi bu mono markaz o'qishida to 30% nazariy 70% amaliy darslar o'tib kelinadi Bizda bizada ko'priksimol kran avtokran kоzloвоy kran minorali kranlari o'rgatib kelishmoqda bu kasbni tanlaganimda man afsuslanmayman ayol kishi bo'lsam ham shu kasbni tanladim va qiziqdim kelajakda shu o'qishni bitirganimdan keyin minorali kranga ishga kirmoqchiman erkak kishini ishi deyishadi lekin bu aslida undoq emas ayol kishi ham ishlab keta oladi va eplab keta oladi bunda qiyinchiliklari qo'rquvni orqaga tashlamash kerak deb o'ylayman ustozim maksim georgiyevichga va mono markazi rahbariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman